assalomu alaykum aziz do'stlar bugungi mashg'ulotimiz 2 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun mo'ljallangan mashqning nomi gubkani siqish kerakli materiallar 2 ta kichik to'g'oracha 1 ta ko'za 1 ta gubka bitta stol gilamchasi yoki klyonka bitta tozalash uchun mato bitta fartuk fartukni taqing klyonkani oling va stol ustiga sekin yoyib chiqing ikkita tog'orachani olib kelib ularni stol ustiga bir biriga yaqin qo'ying gubkani klyonkaning yuqori chap burchagiga qo'ying ko'zani suv bilan to'ldirish uchun jo'mrak yoniga boring chap tomondagi tog'orachaning o'rtasiga suv quying ko'zani mato bilan artib uni stolning yuqori o'ng burchagiga qo'ying gubkani suvli tog'orachaga soling iloji boricha yaxshilab suv bilan to'yintirish uchun uni ikki qo'llab asta sekin siqib oching o'ng qo'lingiz bilan gubkani suv ustida ko'taring va bo'sh qo'lingizni gubkaning ostiga qo'ying gubkani tezda tog'oracha boshqa tog'orachaga o'tkazing va siqing ikkala qo'lingiz barmoqlari uchi bilan gubkani undan boshqa suv chiqmasligi uchun oxirigacha siqing deyarli barcha suv siqib chiqarilganda gubkani yana bir marta markaz bo'yicha siqing gubkani chap tog'orachaga joylashtiring va yana suv bilan to'yintiring chap tog'orachadagi barcha suv o'ngiga bo'lgunicha davom eting mashqni teskari yo'nalishda takrorlang suvni kokib tashlang tog'orachalarni arting atrofdagi joylar namlanmaganligini tekshiring barcha materiallarni javonga olib boring fartukni osib qo'ying boladan mashqni takrorlashni so'rang agar bola kichkina bo'lsa va katta gubka va katta o'lchamdagi tog'oralar olib mashqni polda klyonkada bajargan yaxshi